Assalomu alaykum. Sizler bilan online dersini devam ettiramiz. Bugünkü dersimizga Nodira g'azali bilan O'zbekiston xalq hofizi Fattohxon Mamadaliyev musiqasi Sog'indim ashulasini ixtiyoringizga havola qilamiz. Hozir ashulani ijro qilib beraman baholi qudrat. So'ngra g'azalni azgina tahlil qilishga harakat qilamiz.
Gözümden yaş döküp giryan bulup tan yürlemey neyley. Ki hengami tekelümle lehendanın savundum. Menye davru felaktın dolmedi bir zerre sayış perişan halı men sultan devran sağındı. Bana yandı etibarınızga şu gazelini bahalı kudret tahlil bir işe hareket kılamız. Şimdi bu gazel cüde bir gamgin bir halette haletini aks ettiruvchi halette yazılgan. Qolib furqat diyori içre cananımını sağındım. Çarag'i ro'zigorim munisi canımını sağındım. Bu qolib furqat diyori ichra, bu ayrılık, judolik degan ma'noni bildiradi furqat. Endi shu ayrılık diyorida qoldim, jononimni sog'indim, charog'i ro'zigorim, munisi jonimni sog'indim. Charog'i ro'zigorim bu nima? Bu hayotimni chirog'i degan ma'noni anglatadi. Bu do'st bir yaqin insonni bilan yasha kechirgan hayotini ko'z oldiga keltirib shu jonimni sog'indim degan ma'noni anglatadi. Gulistondir misoli visoli mahfili min andalib anda. Endi gulistondir visoli, gulistondir so'ziga tushunasizlar, visoli mahfili bu endi bir do'stlarni bir anjumani, bazmi degan ma'noni anglatadi. Shu do'stlarni bazmini gulistonga o'xshatyapti shoira. Men o'sha gulistonda bulbuliman. Andalib anda, men andalib anda degan ma'noni bilinyapti. Mana men o'sha gulistonda bulbul edim. Lekin endi nima qilay? Guli ayshim xazon bo'ldi. O'sha gulzorim xazon bo'ldi. Endi o'sha gulzorga o'xshagan gulistonimni sog'indim, deyapti. Ko'rib ko'nglimda yuz ozor, ey bedar tan etma. Muruvvat ko'rgizib rahm etki sultonimni sog'indim. Ko'rib ko'nglimda yuz ozor, ey bedar tan etma, deyapti. Bu yerda tan etma degani endi tana dashnom qilmagin, tanbih bermagin menga. Sani chunki sen qalbing bedarddir, meni dardimni tushunmaysan, deyapti. Undan ko'ra menga yaxshilik qilgin, qo'lingdan kelsa yordam berginki rahmetkin menga muruvvat ko'rgizib sultonimni sog'indim, deyapti. Chamanda jilva qildi sarvi gul ham sabza bosh chekdi, qadi sarvi yuzi gul hatta rayhonimni sog'indim. Chamanda jilva qildi sarvi gul ham sarvi gul bu nimaga taqqoslayapti shoira? Sarv daraxti bor, bu yorni qaddini sarv daraxtiga o'xshatishadi shoirlar. Sarv daraxti shunday daraxtki, u yonlaridan shoxlamaydi, tik o'suvchi daraxt hisoblanadi. Shuning uchun yorni qaddini, yani chiroyli ko'rinishini shu sarv daraxtiga bo'ylashadi. Ham sabza bosh chekdi,
Endi shu sarvi gul chamanda jilva qilgani uchun atrofdagi maysalar ham bosh ko'tardi buni ko'rib. Qadi sarvi yuzi gul Xattirayxonimni sog'indim. Xattirayxonim degani bu ya'ni bu xatti degani lablar ustidagi sabza urib kelayotgan mayin tuklari rayhon singari xushbo'y va qoramtir bo'lgani uchun buni shu xatti rayhon rayhonga taqqoslashadi. Endi ko'zimdan yosh to'kib giryon bo'lib qon yig'lamay naylay. Ki hangomi takallum lali xandonimni sog'indim. Ko'zimdan yosh to'kib giryon bo'lib. Endi bu giryon bo'lmoq tinimsiz yig'lash, mana hali ashulalarda giriya degan ibora bor. Giriya deb nomlanuvchi ashula bor. Mashu yig'i degan ma'noni anglatadi. Tinmay yig'lamoqni giryon bo'lib deyiladi. Qon yig'lamay naylay ki hangomi takallum. Hangomi takallum suhbatlashish vaqti degani. Hangki hangomi takallum lali xandonimni. Lali xandon endi kuluvchi lal. Aynan endi qizil labni bu yerda qimmatbaho toshga o'xshagani uchun shunday nimaga o'xshatyapti labini. Xandonimni sog'indim, lali xandonimni sog'indim. Menga davru falakdan bo'lmadi bir lahza osoyish. Parishon holman, sultoni davronimni sog'indim. Endi menga davru falakdan bo'lmadi bir lahza osoyish. Davru falak endi bu mana bu dunyo deganida endi mana shu hayot olam dunyoni aytyapti. Falak, davru falak bu olamda deyapti. Mendek bir hayotimda tinchlik, osoyishtalik bo'lmadi. Osoyishta tinchligim yo'q. Parishon holman. Hayolim joyida emas. Chunki sultoni davronimni sog'indim. Nodira, shoira Nodira bu g'azalni o'zlarini umr yo'ldoshlari ga atab yozgan buni. Shoira Nodira begimni umr yo'ldoshlari vaqtida Qo'qon xoni bo'lgan Amir Umarxon hisoblanadilar. Amir Umarxon amiri taxallusi bilan g'azallar ham bitgan shoir, ham shoir, ham xon edilar o'z davrlarida. Qo'qon xoni hisoblanganlar shu umr yo'ldoshlariga bag'ishlab yozilgan g'azallardan biri bo'ladi. Shuni mana e'tiborlaringizga havola etdim. Keyingi onlayn darslarda ko'rishguncha sizlarga sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik tilab qolaman. Sog' bo'linglar.